Assalomu alaykum azizlar 777 TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Video roliklarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini ham bosib qo'ying. Putin AQSh Ukrainaga qurol yetkazib bersa, oqibati nima bo'lishini aytdi. Agar uzoq masofali raketalar Kievga topshirilsa, Rossiya Ukrainaning hali zarba berilmagan obyektlariga zarba beradi. Bu haqida Rossiya prezidenti Vladimir Putin Rossiya bir telekanaliga bergan intervyusida aytib o'tgan. Agar ular yetkazib berilsa, biz undan tegishli xulosa chiqaramiz va biz hozircha zarba berilmagan obyektlarga zarba beramiz. Bizda qurollar yetarlicha, deydi Vladimir Putin. Eslatib o'tamiz, AQSh prezidenti Jo Bayden ma'muriyati Ukrainaga yalpi hujum reaktiv tizimlarini HRT ehtimoli M31 shu kabi yuborishga qaror qilgandi. M31 GMLRS zanjir orqali harakatlanuvchi avtomobil bo'lib, keyingi harbiy yordam paketlari HIMARS, Hegel Mobility, Artillery, Rocket System g'ildirakli tizimlarini ham o'z ichiga olishi mumkin. Bunga Moskva bir necha bor norozilik bildirib, Kievga har qanday qurol yetkazib berish AQSh va Rossiya o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri qarama-qarshilik xavfini oshirishini ma'lum qilgandi. Manba: Qalampirus.